So'ragan akalarimiz bo'lsa 06 mashinasini topib qo'ydim. Mashinamizdan ishlab chiqarilgan 83 deysiz. 83-yilda ishlab chiqarilgan 06 mashinamizda salon holatlarini ko'rishingiz mumkin. 07 sidenalar qo'yib qo'ygan ekanlar akamiz. Mexanika korobka ko'rishingiz mumkin. Salonlari o'rtacha holatda turibdi. Mashinamizning orqalarini ham ko'rsatamiz. Mashinamiz faqat benzinda yurgan, faqat benzinda yurgan. Salon orqa holatlarini ko'rishingiz mumkin. Akira o'zingiz uchun bir qarab olsanglar bo'ladi. Mashinamizning poliklarigacha bor, balonlari ham yaxshi holatlarda. Yaxshi holatda turibdi. Quruq-bigunni ko'rsatamiz. Suylari but-butini. Suylari but-butun mashinamizdan. Endi o'zingizlar bilasizlar, bu mashinamiz probek bo'lmaydi. Satsiyaniga qarab, o'zingizlar bemalol kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Narxi keladigan bo'lsak, 1300 so'raysiz. Avtobusbegim nomidan chiqsa, chiroyli skidkalarni qilib berasiz. Nomeringiz? 95lik 170 0030. Ismingiz? Shahobiddin aka. Genaysan bor-a? Va Toshkentning o'zida haydasanglar, genaysan qilib beraman, deb Abdulla aka. Mashinangizni kimga aql kelgan bo'lsa, bemalol telefon qilib baraka qilsanglar bo'ladi. Bosinglar.